Shuning uchun ham ko'pgina ulamolar bu hadisni hasan hadis deb aytishgan. Bu hadis Ali ibn Abi Talibning so'zlari bo'lsa-da, ulamolar agar sahobiy hadis rivoyat qilayotib, Rasululloh bizga buyurdilar yoki bizni qaytardilar yoki bu hadisdagi kabi bu sunnat amallardandir deb aytiladigan bo'lsa, jumhur ulamolarning nazdida bu hadis marfu bo'lib hisoblanadi. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetib borgan u zot o'zi aytgan hadis bo'ladi. Ikkinchi dalil. An Baro ibn An Abi Dardo radhiyallohu anhu qala Nabiy sallallohu alayhi vasallam thalathun min akhlaqil anbiya ta'jilul iftar va ta'khirus suhur va wad'ul yamini ala ash-shimali tahta as-surrati. Rawahu Tabarani va Ibn Hibban. Nimani dalilni o'qiyapmiz? Ya'ni qo'lni kindik ostiga qo'yishlik haqidagi ikkinchi dalilimizni o'qiyapmiz. Abu Dardodan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar: 3 narsa payg'ambarlarning axloqidandir. Iftorni tezlashtirish, saharlikni kechiktirish va kindik ostida o'ng qo'lni chap qo'l ustiga qo'yish. O'ng qo'lni chap qo'l ustiga qo'yib turib, kindik osti ikkala qo'lni kindik ostiga qo'yishlik. Uchinchi dalil. Ikki qo'lni kindik ostida bog'lash Allohni ulug'lashlikka yaqinroq bo'ladi. Chunki inson o'zidan martabasi balandroq bo'lgan insonni qarshisida turganda, uni hurmatlashlik uchun ikki qo'lini kindik ostiga bog'lab turadi. Alloh taolo esa eng oliy zot. Inson namoz o'qiyotganida go'yo Allohning huzurida turgandek bo'ladi. Shuning uchun ham ikki qo'lini kindiklar ostiga bog'lashi Allohni yana ham ulug'lashining ko'rinishi bo'ladi.